Hop, hurmatli abituriyentlar, biz endi ravish mavzusi bo'yicha birinchi darsni ko'rib chiqdik. Endi ikkinchisiga e'tibor beramiz. Demak, ikkinchisi nimalardan iborat ekan? Hop. Mana unit, keyingi unitimiz demak sifat va ravish ikkinchi. Demak, biz nimalar haqida gaplashamiz? Birinchi qoidamiz demak, demak, good va well haqida. Good azizlar bu sıfat bu. Well esa ravish. Demak good otni ifodalaydi, well esa ish harakatni ifodalaydi. İkalasi ham yaxshi degan. Your English is good. Sen ingliz tiling yaxshi. Bu yerda ingliz tili, ya'ni otni ifodalayapti. You speak English well. Bu yerda endi speak ni ifodalayapti. Biz ingliz tilida yaxshi gapirasiz degan ma'noda. Demak good bu sıfat ekan, well bu ravish narecha ekan. Sophie is a good pianist. Demak Sofi yaxshi pianinachi, pianist. Sofi plays the piano well. Sofi piano yaxshi chaladi, bitta chalmoqqa berilyapti. Endi ba'zan shunaqa narsalar bo'ladi. Well'dan keyin sifatdosh 2 keladi. Fe'l 3-chi shakli yoki notor fe'l bo'lsa ded qo'shiladi. Bu ikkalasi qo'shilib, demak, odatda sifat hosil qiladi. İkilasi qo'shilib sifat hosil qiladi. Yana keling mana shuni yozib beraman. Demak, misol uchun hop. Misol uchun well. Mana yozib bersak bo'ladi buni. Well plus noto'g'ri fe'l 3-chi shakli yoki to'g'ri fe'lga ded qo'shib qo'yasiz-da. Keyin bundan odatda bizga sifat, ya'ni sifat hosil bo'ladi. Bu degani tarjimasi yaxshigina yoki yaxshi nimadir qilgan degan ma'noni beradi. Misol uchun mana well, hop, lekin o'rtacha sizcha qo'shishdan chiqmasin. Well educated people. Demak, yaxshi ta'lim olgan odamlar yoki well organized, well organized party. Yaxshi tashkillashtirilgan bazm. Bir de misol uchun mana ko'rinishdagi narsalarni ham hayron qolmang. Bunaqasi ko'p. Mana well known, mashhur degani, well educated, yaxshi ta'lim olgan, well paid, yaxshi haq to'lanadigan, well behaved, o'zini yaxshi tutadigan deyapti. Endi well'ni biz sifat qilib ishlatishimiz mumkin, qachonki sog'lig'i yaxshi bo'lmoq degan ma'noda bersa bo'ladi. Mana in good health degan ma'noda. Masalan, how are you today? Bugun ahvoling yaxshimi? I am well, thanks deydi. Faqat shunaqa holatda well'ni sifat qilib ishlatishimiz mumkin. Qolgan holatda bu ravish hisoblanadi. Endi shunaqa so'zlarimiz bor. Fast, hard, late degan so'zlarimiz bor. Demak, keyingi qoidamiz quyidagi so'zlar, demak, so'zlar ham sifat va ham ravish hisoblanadi. Hisoblanadi. Ularning ko'rinishi, demak, xo'p, mayli bu shart emas. Ham sifat, ham ravish qilib ishlatsangiz bo'ladi buni. Bunga qo'shimcha qo'shib, ly qo'shib o'tirish shart emas. Bu so'zlarga misol uchun fast kiradi. Yoki misol uchun hard kiradi. Late kiradi. Yoki early kiradi. Mana shu to'rilasiga e'tibor bering. Bu to'rilasini sifat ko'rinishi ham, ravish ko'rinishi ham bir xil. Xohlasangiz sifat qilib ishlatishingiz mumkin, xohlasangiz ravish qilib ishlatishingiz mumkin. Farqi yo'q. Fast tez degani, hard qattiq degani, late degani kech, early erta degani. Mana misol uchun qarang. Mana misol uchun mana ham sifat shakli demak. Darren is a fast runner. Bu yerda sifat bo'lyapti chunki runner otdan oldin kelyapti. Darren bu tez yuguruvchi. Darren can run fast. Qarang, bu yerda esa sifat ravish bo'lib kelyapti. Ko'ryapsizmi, mana ish harakatni bildiryapti. Hech qachon fastga ly qo'shimchasi qo'shmang. Ertaga bu yerda ish harakat bo'lyapti, rundan keyin bu ravish bo'lishi kerak deb fastly qilib qo'ymang. Uni qilish mumkin emas, chunki buni ravish ko'rinishi ham fast bo'ladi. It's hard to find a job right now. Dani momentda ish topish juda qiyin. Bu sifat bo'lyapti. Kate works hard. Kate qattiq ishlaydi deyapti. Bu ish harakatni bildiryapti. Hardly deb qo'ymang. Hardly zo'rg'a degan boshqa narsa u. Sorry I'm late. Uzr, kech qoldim. Mana sifat. I got up late. Kech turdim. Mana ravish bo'lyapti. Endi lately degan so'z bor. So'z bor. Faqat buni ma'nosi boshqa bo'ladi. Bu kech degani emas, bu nedavno, yaqinda degan ma'noni bildiradi. Bu recently sinonim, ya'ni present perfectda gapni oxirida ishlatiladi. Late boshqa narsa mana. Lately boshqa narsa, yodingizdan chiqmasin. Endi hard boshqa narsa, hardly boshqa narsa. Hardly ko'pincha mana ega bilan kesim o'rtasida keladi, mana qarang. Subject plus verb o'rtasida keladi. Lekin hard
gapni oxirida fe'ldan keyin keladi. Shuni ham bunday qilib bersam bo'ladi. Mana misol uchun farqni ajratish uchun subject plus verb qilamiz da gapni oxirida hard kelsin. Lekin hardni ishlatmoqchi bo'lsangiz subject plus bu yerda yordamchi bo'lsa yordamchi bo'ladi, bo'lsa shart emas. Hardly zo'rqa deyiladi, ana undan keyin kelsin keladi. Bularning farqi shunda. Bu qattiq mehnat qilmoq degani, bu esa zo'rqa ara yeli-yeli deysizlar, o'sha narsa bu. Mana qarang. Birinchi ma'nosi hardly deki very little almost not degani, juda kam, deyarli yo'q degani. Deyarli yo'q. Juda kam degani. Sara wasn't very friendly at the party. Sara ba'zida o'zini yaxshi tutmadi. She hardly spoke to me. U men bilan deyarli gaplashmadi degan mana. Juda kam gaplashdi. Deyarli gaplashgani yo'q degan mana. Subject plus verb o'rtasida kelyapti. We have only met once or twice. Biz borib bir yoki ikki marta uchrashganmiz. We hardly know each other. Biz bir-birimizni juda kam bilamiz. Deyarli tanimaymiz degan mana. Deyarli yo'q, almost not. Endi hard bilan hardly farqini qarang. He tried hard to find a job. U ish topish uchun qattiq harakat qildi. Bu yerda qattiq harakat qildi deyapti. But he had no luck. Ammo omadi chopmadi. I'm not surprised he didn't find a job. Uni ish topmaganiga men hayron qolmadim. He hardly tried. U deyarli harakat qilmadi deyapti bu yerda. Deyarli harakat qilgani yo'q. Ko'ryapsizmi? Mana hardly odatda mana fe'ldan oldin keladi deyapti. Ega bilan kesim o'rtasida keladi. Mana we hardly know each other. Bir-birimizni deyarli tanimaymiz degan. Agar sizda hardly bilan modal fe'l so'rasa, can yoki could oling. Hozirgi kelasi zamonda can oling, o'tgan zamonda could oling. Deyarli shuni qila oldi. Zo'rg'a arang degan ma'no beradi bu yerda. Zo'rg'a yeli-yeli degan ma'no beradi. Iblas hardly bu inkor ma'noni bildiradi, shuning uchun ham bu any bilan keladi. Mana pastda hozir buni birinchi buni ko'raylik. Your writing is terrible, I can hardly read it. Sani yozuving juda dahshatli ekan deyapti. Men deyarli o'qiy olmadim degani. Mana it's almost impossible. Deyarli o'qiy olmadim, zo'rg'a o'qidim degan ma'no beradi. Malik was hurting. Oyog'im juda ham qiynayotgan edi. I could hardly walk. Men zo'rg'a yura oldim. Demak, deyarli yura olganim yo'q degan. Keyingi qoidasi hardly bilan any torting deb oldin ham aytgandim men bu some any mavzusida, chunki hardly inkor ma'noni beradi degandim. How much money do we have? Qancha pulimiz qoldi? So hardly any, deyarli qolmadi degani mana. Very little, almost not, deyarli yo'q degan ma'noni beradi. These two cameras are very similar. Bu ikkita kamera juda ham bir-biriga o'xshash ekan. There is hardly any difference between them. Ular orasida deyarli farq yo'q. Ozgina farqi bor degani. The exam results were bad. Imtihon natijalari juda yomon edi. Hardly anybody in our class passed. Deyarli hech kim o'tmadi degani. Juda kam talaba o'tdi, deyarli hech kim imtihondan o'tmadi. She was very quiet. U juda spokoyni, tinch odam edi. She said hardly anything. Deyarli hech narsa demadi. Yoki she hardly said anything degan ma'noda beriladi. Hardly ever degani almost never degani bu. Demak, hardly ever degani deyarli hech qachon degani mana. Почти никогда degan ma'no beradi. I'm nearly always at home in the evenings. Men deyarli kechqurunlari uyda bo'laman har doim. I hardly ever go out. Deyarli hech qachon tashqariga chiqmayman. Juda kamdan kam chiqib turaman degan ma'no beradi. Hardly degan bitta ma'nosi bor ekan. Mana certainly not, albatta yo'q degan ma'nosi ham bor ekan. Misol uchun is hardly surprising that you are tired. Albatta bu ajablanarli emas. Sani charchaganing demoqchi, demak san deyarli shu kunlarda uxlaganing yo'q. Demak, albatta ajablanarli holat emas. Demak, bu aynan ajablanarligi holat emas deyapti. The situation is so serious. Vaziyat juda jiddiy, but it's hardly a crisis. Ammo bu inqiroz, krizis degani emas degan ma'no beradi. Xo'p, bu mavzu o'zi kichkina mavzu hisoblanadi. Mana bu faqat mayda juda narsalar bor, bular variantlarda bor. Ayniqsa mana bular. Yoki mana bu hardly, umuman hammasi bor. Shuning uchun ham misollarga yaxshilab e'tibor berib, tarjimalarga qarab o'zlashtirib olasizlar. Xo'p, endi esa men sizlarga ravish darajalari haqida gapirib beraman. Xuddi sifat darajalari kabi ravishni ham darajalari bor. Demak, bu unchalik qiyin emas. Adverb degrees, demak ravish darajalari. Ravish darajalarida buni qiyin joyi yo'q deganim, chunki bularga ko'proq unaqa ravish oddiy darajasi. Misol uchun keling mana oddiy jadval tuzib olaylik. Jadval tuzaylik oldim. Mana misol uchun, demak ravishni mana bu birinchi oddiy darajasi. Hop, simple darajasi, demak keyingisi comparative darajasi.
komparativ qiyosi darajasi va nihoyat superlativ darajasi. Superlativ darajasi. Bu juda oddiy yasaladi. Juda oddiy yasaladi. Simple misol uchun simple darajasida keling aytaylik slowly. Slowly. Yoki keling aytaylik mana misol bersak qanaqa. Xo'p, carefully. Carefully. Yoki misol uchun xohlagan narsani aytishingiz mumkin. Ravish tiqilib yotibdi, bu aytganda bravely deyishingiz mumkin. Yoki misol uchun intensively. Keng ko'lamda deyiladi. Shunaqa misollar bor. Bu juda oddiy yasaladi. Buni qiyos darajasidan oldin oddiygina more qo'yasiz bo'ldi. Buning oldida more qo'ysangiz bo'ldi. More plus demak adverb. Ha, bunda esa the most qo'yasiz. The most plus adverb. Mana xuddi shunaqa tarzda yasaladi bu. Mana misol uchun demak misolni beraman. More slowly. Demak sekinroq. More carefully misol uchun. Demak bu yerda roq sekinroq bo'lsa, sekinroq ayting siz, please drive slowly deysiz. Yoki more carefully. Carefully. Yoki misol uchun more bravely, botirroq urushdi deydi. More bravely. Yoki more intensively. Sorry. Xuddi mana shunaqa ko'rinishda. Buniki esa oldin the most qo'ysangiz bo'ldi. The most slowly. Eng sekin haydadi deydi misol uchun. Yoki the most sorry, the most carefully. Yoki the most bravely. Juda botir, eng botir ona urushdi. Yoki the most intensively. Xo'p, xuddi shuni chiqib ko'rishda yasaladi. Endi, lekin haligi bir bo'g'inli ravishlarimiz bor edi. Mana fast esingizda bo'lsa, fast, early bor edi yoki hali aytdik hard bor edi yoki qaysi bor edi yana? Late bor edi, to'g'rimi? Ular ham ravish deganda agar yodingizda bo'lsa, chunki ravish sifat ko'rinishi bir xil deganda. Xo'p, endi bu mana qilib ko'rishda yasaladi. Xuddi bir bo'g'inli sifatga o'xshab, faster, earlier, harder yoki later. Mana bu yerda esa the fastest, the earliest, demak the hardest yoki the latest. Mana xuddi shunaqa ko'rinishda yasaladi bular. Eng kechki, lekin the latest deganda ma'nosi bor, bu eng so'nggi yangilik, o'sha latest news degan ibora bor. Bilasizmi, sifatdan bo'lib keladi. Shuning uchun ham buni ham sifat ham ravishda qilib ishlatishingiz mumkin. Endi ayni bir muammo bor. Endi buni muammoim deb bo'lmaydi. Bu sizlar uchun muammo emas, chunki variantda oldinlar qiyin savollarda kelib turardi, lekin hozir ular deyarli tushmaydi. Demak, aytmasam bo'lar ekan. Deyarli emas, tushganini ko'rmadim 2019, 2018, 2017larda. Shuning uchun ham aytib o'tirmayman. Bo'lmasam yana dabdala qilamiz ham joyda. Shuning uchun shart emas. Xo'p. Demak, bu ravishlarning darajasi. Buni aytdim, buni boshqa qoidasi yo'q. Chunki bular mana bu ly bilan tugaganligi uchun oldin more bilan biz most qo'yiladi, xolos. Ularga er qo'shimchasi, er qo'shimchasi qo'shmaydi, daje ravish bir bo'g'indan bo'lsa ham. Kirishdiga kerak emas ular. Kerak emas. Lekin mana bularga qo'shishimiz kerak bo'ladi, chunki bular ham sifat ham ravish vazifasini bajaradigan so'zlar. Ham sifat ham ravish vazifasini bajaradigan shunaqa yana so'zlar bor. Misol uchun high bor, misol uchun jump higher deydi, fly higher deydi. U ham ravish ham, u ham ravish sifatida hisoblanadi, lekin highni highly degan ravish shakli ham bor. Mana bunga to'xtalib o'tirmayman. Menimcha u shart emas hozircha. Mabodo agar test variantlarda ko'rib qolsam, tushuntirib berishga harakat qilaman. To'g'ri, bor test variantlarda, lekin eskilarida, hozir yangilarida ko'rganim yo'q. Chunki aytdim, savollar ancha oson bo'lib qoldi. Shunday ekan, shu darajaga qarab mavzu o'tib bersam, maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki qancha chuqur o'rgansanglar, bu oddiy savolni ham ba'zan bunaqa oson bo'lishi mumkin emas deb ko'pchilik adashtirib boradi. Chunki bu o'zim tajribamdan kelib chiqib aytayapman. Shunaqa abituriyentlar bo'ladi. O'zlari yana qo'shimcha kitoblar, advanced darajadagi, upper darajadagi kitoblar o'qib keladi-da, keyin oddiy savolni ham xato qilib o'tiradi. Ha, siz shu yerda o'qiganman, shunaqa narsa ham bor edi.
Nima qilasan? Bu savol oddiy bo'lsa, savol intermediate yoki pre-intermediate darajada bo'lgandan keyin u upper darajani o'qigan odam oddiy savol javobi bunchalik oddiy bo'lishi mumkin emas deb ko'p aldanadi. Ya'ni ham chuqurroq o'ylaydi, javob noto'g'ri olib qo'yadi. Xo'p, menimcha bu bo'ldi. Endi bular ish harakat bajaradi. Misol uchun drive more slowly deysiz. Endi bu qiyosiy darajaga orttirma darajani qo'ysangiz, unga gaplar tiqilib yotdi. Misol uchun, u juda eng tez haydadi oramizda, misol uchun. Yoki u menga qaraganda tezroq haydadi deb xohlagan misol berishingiz mumkin. Xuddi sifat darajasi kabi bir xil, faqat bular fe'llar bilan ish harakatdan keladi xolos. Xo'p, menimcha bo'ldi. Endi boshqa kichik mavzularni ham aytib o'taman, lekin bu keyingi darsimizda. E'tiborlaringiz uchun rahmat.